Onlayn kurs sotib, mazza qilib pul ishlayman. Hech qachon pul topish bu oson emas. Hamma narsani ortida bilim olish, harakat qilish va mehnat qilish yotadi. Siz mani onlayn kursimga kirib ko'radigan 10 daqiqalik osongina o'rgatilgan videoni ko'rishingiz uchun man kunlab mehnat qilganman. Birinchi o'rinda darsni videoga olish uchun shunaqa chiroyli yorug' joy tayyorlayman. Videoga olish uchun har xil turdagi shtativlarni ishlataman. Bitta taqinchoqni yasalishini boshidan oxirigacha, detaligacha videoga olaman va ham yasab, ham videoga olish bu oson emas, bu bosimda ishlash. Oddiyroq taqinchoqlarni yasalishi odatda kamida 2 soatlik videoga aylanadi. Endi bu 2 soatlik videoni man bitta-bitta ko'rib, yana 2 soat vaqtimni ketkazib, kesib, keraksiz joylarini montaj qilib chiqaman. Bir joyiga, detallariga ovoz berib tushuntirib o'taman va siz ko'radigan osongina 10 daqiqalik videoga aylantiraman 2 soatlik videoni. Katta kursimga yozilganlarga ish qurollarini o'zim bepulga jo'natib beryapman. Kursga yozilish uchun pastdagi telefon raqamlariga bog'laning.